Assalomu alaykum. Kunning dolzarb yangiliklari bilan Elparvar News siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimizni birin-ketin namoyish etamiz. Endi arizalarni sudga taalluqli bo'lmagan sabab rad etish yoki ish yuritishni tugatish taqiqlanadi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorida belgilangan. Qarorga muvofiq davlat organlari qarorlari ustidan berilgan shikoyatlarni ko'rib chiqishda ma'muriy sudlarning rolini kuchaytirish maqsadida joriy etilmoqda. Bir sud ishi doirasida ba'zilarini ma'muriy sudga boshqalarni esa fuqarolik sudiga taalluqli bo'lganda ularni birlashtirish taqiqlanadi. Jahon bankining O'zbekistondagi vakolatxonasi bosh iqtisodchisi ekspert Vinayak Nagarash Uzimey tushunarsiz byurokratik tizimligini qayd etib, O'zbekistonni orqaga tortayotgan siyosatlardan biri ekanligi haqida yozdi. Ekspert ushbu tvitini Davletov UZ kanali muallifi Qobil Xidirovning Uzimey tizimiga doir postidan ilhomlanib yozganini aytdi. Boshqa davlatlarning tajribasidan telefonlarni qanday qilib samarali ro'yxatga olish va kulrang bozor namunasini yo'q qilish bo'yicha ko'plab darslar olish mumkin. Hozirgi UZIMEI tizimi fuqarolar va ayniqsa mamlakatda 30 kundan ortiq qolayotgan xorijliklar uchun juda og'riqli muammo dedi ekspert. Quyuq tuman sabab Farg'ona va Buxoro aeroportlarida bir qator reyslar kechiktirildi. O'zbekistonda 31 yanvar kuni ertalab kuzatilgan tuman bir qator aeroportlarda reyslar kechikishiga sabab bo'ldi. Bu haqda O'zbekiston aeroport matbuot xizmati xabar berdi. Xususan Farg'ona aeroportidagi quyuq tuman tufayli ko'rish masofasi 50 metr atrofida bo'lib, Ural Airline kompaniyasining Moskvadan uchib kelgan CVR 8317-chi reysi aeroportiga qo'na olmagan va soat 7:32 da Namangandagi zaxira aerodromiga yo'naltirilgan. 227 nafar yo'lovchi Namangandan Farg'onaga yerusti transportida olib kelingan. Bundan tashqari quyuq tuman sabab Uzbekistan Airways Buxoro-Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchish kerak bo'lgan Hashway 024 reysi kechiktirilgan. Bortida 138 ta yo'lovchi bo'lgan samolyot soat 9:20 da uchish kerak bo'lgan, biroq u o'z parvozini soat 11:29 da amalga oshirgan. Ayni vaqtda aeroport shtat rejimida ishlamoqda. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Kommentariyada albatta o'z fikringizni yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.